Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Bugun e'tibor markazimizda mantaga 26400 bo'ladi. Texnikamiz 400 ot kuchiga ega. Man dvigatellari, o'zining dvigatellari, odnoy dvigatellar bilan jihozlangan. Man dvigatellari bo'lsa, katta, baquvvat, savremenniy, eng sifatli dvigatellardan bittasi bo'ladi. Texnikamiz bu yoq qismida akkumulyatorlar joylashtirilgan. Akkumulyatorlar zaychta bilan yopilgan. Bu tosh moshtaga yopib qo'yilgan uchun bosish mumkin emas, bu plastmassa bu. Sinib ketadi. Ya men ham ko'rsatib qo'ygan logotip emblema qilib qo'ygan. Oyoq bilan bosish mumkin emas degan. Texnikamiz ikkita mostli. Bitta ikkita mosti bor. Nosorlari ham baquvvat. Mostiga bitta ahamiyat beringlar. Mostlari ham, ramalari ham ancha baquvvat. Texnikamiz Euro 3 standartlarda ishlangan. O'zi alohida oddiy tigachga o'xshab ishlanmagan sababi xavfli bo'lgan yuklarni tashiydi. Ya'ni benzovoz, spirtovoz shunga o'xshagan pritseplarni tortish uchun mo'ljallangan. Kabinkamiz agroupornik, ya'ni yong'indan xavfsiz, yonmaydi. Orqada pritsepga nimadir bo'lib olov yong'in chiqib ketgandan kabinkaga o'tmaydi. Texnikamizni bakiga kelamiz. Bakimiz 590 litrga mo'ljallangan. Dizelda yuradi. Haq tilda aytganda sal arkada. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi ham o'ziga arziydi, o'zgarishi katta narx. Hozirgi narxi, hozir 22 avgust 2022 yil, narxi 1 milliard 480 million so'mni tashkil qiladi. 1 milliard 480 million so'm. Xo'zmi? Bu seriozmi o'kinam mashinasi? Qo'yib qo'yamiz mashinani. Qaldi bu. Kalit ham bor. Oddiy kalit bo'lsa ham sifatga ishlashadi, mandalar. Manzavozda. Komfort Malibu Premier bo'ladi. Shunda Malibu da komfort bo'lsa, texnikalarda man komfort qiladi. Eng bir komfort qaysi texnikasi man deysizlar, yoki yumshoqqina ketasizlar. To'g'ri bu O'zbekistondan tashqariga chiqa olmaydi. Yoki shu O'zbekiston territoriyasidan Daniyaga qaydasizlar, mazaf qaydasizlar. Yumshoq mashinada o'kinib yotmoqda, bemalol komfortda ketaverasizlar. Unaqa yopib qo'yasan, если что, такой biz yopib qo'yadi-yu. Dam olmoqchi bo'lsanglar deyman, dam olishga pulni yopib qo'ysanglar bo'ladi texnikani. Yuzak yon atrofini. Vannax kondisioner yopib qo'yasizlar-da, balaroq qolib, alaqa qilib ketaverasiz bilan aytdim mana. Baland qilasizlar, pasaytirasiz. Kondisionerlar ham boshqachadi. Bu yerda radio. Radioni ko'rasizlar. Alan turasizlar xohlaganingizlarga. Xolin media, xolin unga, xolin boots, xolin aux, xolin flashga. Xolatorasi. Radioni o'chirib qo'yib turamiz. Hop, endi qaraylik. Zavod qilamizmi mashinani? Eng qiziq joyi zavod qilish. Xolasam. Innamalka mashinalar zavod bo'ladi-yu mashina. Ovozi eshitilmayapti salonda ichiga bor. Ashay. Yo'da signalimiz. Xo'p, yo'da oyna tartibida tozalash tozalashga yo'lda. Hop, spidometrimizda hali spidometrlar ko'rsatilgan, to'plivnoy bak. Men haydagan akalar bo'lsa, bor bir kommentda yozinglar, qanaqa mashina, men shuncha gap bekor ketmayapti-ku, men komfort haqida. Real komfortmi yo'qmi, haydagan akalar bo'lsa bitta ko'rsatvoringlar kommentda. Xo'p, 8 ta skoris, 12 ketajli tepaga pastga tushirib o'rasizlar. Xo'p, qo'lirishnoy tormoz emas. Bu yerda peregonda kelganda ishlatishgan. Bu yerda mana o'pta shuni shuni. Bu
bizdan bir komfortabelli mashina texnika o'kalar. Hozir bu avtopotga mashinamizdan aytganda kamyob mashina qolmagan bu texnikadan. Hozirgi kunda zavoddan ham chiqmayapti. Hozir bu texnika bitta dona bizda hozir bitta bizda turgan bitta dona. Qolganlarda bilmadim bormi yo'qmi, lekin bu kompaniyada hozir mana bitta dona texnika 1 milliard 480 million so'm narxi. Olmoqchi bo'lganlarga nomerli ekranda murojaat qilasizlar. Qiziqtirib o'tgan savollaringiz bo'lsa ham shu nomer bo'yicha murojaat qilinglar. Javob bo'lmasa kommentariyaga yozinglar. Ertasiga telefon qilishga komment yozinglar, javob beramiz. Xo'p, kreditga yoki lizingga olmoqchi bo'lganlarga kreditga ham beriladi texnika. Kreditga faqat o'zingizlar oldin ishlagan bo'lsangizlar o'sha banklar bilan oldin ishlagan yoki bo'lsa 2-3 ta bankka surishtirib ko'ringlar. Qaysi biri sizlarga qanaqa qulayliklar beryapti endi o'zingizlar bilasizmi yo'q. Bank bilan hisob-kitob qilasizlar. O'sha bank orqali sotasizlar bo'ladi. Bankka kreditga beriladi ham biz orqali bo'lmaydi, faqat bank orqali gaplashasizlar. Lizingga o'zingizlar lizing kompaniyalar bo'lsa, o'zingizlar lizing kompaniyalar bilan ishlaymiz. Agar yo'q bizlarga lizing kompaniya topib beringlar yoki o'zingizlar tanishinglar bo'lsa beringlar desa, bizlarda ham 2-3 ta lizing kompaniyalar bor. Til yozinglar, grafiklarini tashlab beramiz. Lizing kompaniyani grafiklarini tashlab beramiz. Nech puldan qancha to'lashingiz, boshlanish to'lov, kamayib boruvchi, bir xillikda ketuvchi grafiklarni tashlab beramiz, bormi emas. Ko'rib olasizlar. Kimga kerak bo'lsa, shu mana texnika bitta dona qolgan, murojaat qilasizlar. Kichkina qilgan obzorimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like, podpisha, qo'ng'iroq tugmalarini bosib qo'yinglar. Keyingi videolarimizni o'tkazolmaslik uchun hammaga rahmat, salomat bo'linglar.